Barchaga assalomu alaykum. Agrotexnika bozori va fermerlar uz kanalining hurmatli obunachilari, bugungi apparatlarimiz Klass Markant 55 markalari va 65 markalari hisoblanadi. Xo'sh, video boshlanishidan oldin mana shu video ostiga bir dona layk bosib qo'ysangiz, kanalimiz uchun hissa qo'shgan hisoblanasiz. Qani, videoni boshladik. Birinchi ko'rsatadigan apparatimiz Klass Markant 55 marka hisoblanadi. Yevropadan kelgan, O'zbekistonda ishlamagan, yaqinda kelgan. Xo'sh, ichlarini ko'rib turibsizlar, a'lo darajada apparatimiz. Narxiga keladigan bo'lsak, 15 ming so'ralyapti, kelishtirib beriladi. Xo'sh, bu yoqlarini ham ko'rsatamiz. Xo'sh, жабра ham qo'shib berilgan. Ya'ni запчасть lar qo'shib berilgan. Ko'rsanglar bo'ladi, narxi 15 ming, kelishtirib beramiz. Marhamat. Pastdagi raqamlarga bog'laning va barcha ma'lumotini oling, do'stlar. Xo'sh, navbatdagi apparatimiz Klass Markant 55 marka hisoblanadi. Yevropadan kelgan, O'zbekistonda ishlamagan, yaqinda kelgan. Xo'sh, buni ham ichini ko'rsatamiz. Apparatimiz заводской, a'lo darajada. Счётчик lari ham original. Olasiz, ishlatasiz. Buni narxi 14 ming, kelishtirib beramiz. Shuni ham ichini ko'rsatamiz. Bunda hamma yog'i zo'r. Apparat немецкий, birinchi qo'l. Xo'sh, ekrandagi raqamlarga bog'laning va barcha ma'lumotini oling, do'stlar. Xo'sh, navbatdagi apparatimiz ham 55 marka hisoblanadi, ya'ni перечка ga otib beradigan uskunasi ham bor. Shuni ham полный обзор qilamiz. Yevropadan kelgan, O'zbekistonda umuman ishlamagan apparatlar. Xo'sh, ichini ko'rsatamiz. Wow, заводской. Hamma joyi заводской. Ko'rib turibsizlar. O'zbekistonda ishlamagan, olib kelamiz va sotamiz. Mana, тележка ga otib beradi. Bu yoqdan тележка ga ulanadi. O'sha тележка прицеп ga otib beradigan uskunasi ham bor. Ishlata olsanglar, ishlatsanglar bo'ladi. И olib xohlasanglar, olib tashlab, oddiy простой qilsanglar ham bo'ladi. Xo'sh, buni narxi 19 ming, kelishtirib beriladi. Marhamat, ekrandagi raqamlarga bog'laning va barcha ma'lumotini oling, do'stlar. Xo'sh, navbatdagi apparatimiz Klass Markant 65 marka hisoblanadi. Holati ideal darajada, yaqinda kelgan apparatlar, yangi partiyaniki. Xo'sh, buni ham ichini ko'rsatamiz. Ichlari mana, заводской apparat. Hamma yog'i tiniq. Ko'rsanglar bo'ladi. Narxiga keladigan bo'lsak, 18 ming, kelishtirib beriladi. Marhamat, ekrandagi raqamlarga bog'laning va barcha ma'lumotini oling. Xo'sh, navbatdagi apparatimiz Klass Markant 55 marka hisoblanadi. Bu ham yangi partiya, yaqinda kelgan. O'sha ichini ko'rsatamiz, заводской. Ichilari ham hamma yog'i zavod apparat. Xo'sh, buni narxi 13,5 ming, kelishtirib beriladi. Marhamat, ekrandagi raqamlarga bog'laning va barcha ma'lumotini oling, do'stlar. Xo'sh, navbatdagi apparatimiz Klass Markant 65 marka hisoblanadi. Ko'rsanglar bo'ladi. Buni ham ichini ko'rsatamiz. Xo'p, заводской, счётчик larigacha hamma yog'i zavod. Yevropada ishlagan, O'zbekistonda ishlanmagan apparatlar. Xo'sh, buni narxi 17 ming, kelishtirib beriladi. Marhamat, ekrandagi raqamlarga bog'laning va barcha ma'lumotini oling. Navbatdagi apparatimiz Klass Markant 55 marka. Yevropada ishlagan, O'zbekistonda ishlanmagan. Xo'sh, talablarni ham ko'rsatamiz. Ko'rsanglar bo'ladi. Ham holati zo'r, yaxshi. Uni narxi 12 ming, kelishtirib beriladi. Marhamat, ekrandagi raqamlarga bog'laning va barcha ma'lumotini oling, do'stlar. Xo'sh, videoni boshdan oxirigacha ko'rganlarga hammaga rahmat.